Assalomu alaykum, jurnalist va kanalga xush kelibsiz. Ularning jazo olgani marhumning yaqinlariga qaytarib bermaydi. Narimon Umarov Andijondagi shafqatsizlik haqida so'zlab berdi. Adolat, adolat. Bu O'zbekistonda so'nggi yillarda eng ko'p ishlatiladigan so'zlardan biri. Biroq so'z amalda ifodasini topsagina sayqal topadi. Inson huquqlarini har narsadan ustun qo'yish davlatning eng asosiy prinsiplaridan biri bo'lish kerak. Yangi deya ta'riflanayotgan O'zbekiston ham shu yo'lni tanlagan edi. Biroq guruch kurmaksiz bo'lmaydi. Yanvar oyida Chiroqchida kuni kecha Andijonda yuz bergan shafqatsizliklar shu asnosida eslatish o'rinsizdir, ammo aytish kerak. Andijonda ichki ishlar bo'limi ma'muriy binosida jinoyat qidiruv bo'limi vakillari tomonidan shafqatsizlarcha qiynoqqa solingan fuqaro Abdukarimov shifoxonada jon berdi. 3 kishining xatti-harakati shuncha xodimning jazolanishiga sabab bo'ldi. Gap yana borib adolatga taqaladi. Jamiyatdagi bu kabi adolatsizliklarni ko'ra bilib turgan Adolat Sotsial-demokratik partiyasi siyosiy kengash raisi, Qonunchilik palatasi spikeri o'rinbosari Narimon Umarov qamash, jazolash bilan ichki ishlar tizimini o'zgartirib bo'lmaydi degan fikrda. Siyosatchi o'z chiqishida shunday deydi. So'nggi yillarda barcha sohalarda o'zgarishlarni ko'ryapmiz. Adolatni ta'minlovchi organlar faoliyatida ham ma'lum bir yangiliklar bo'lmoqda. Ammo huquqni muhofaza qiluvchi organlar faoliyatini yangi tizimga o'tkazish har qancha gapirilmasin, kimlardir bu taqiqlarni o'ziga singdira olmayotgani achinarli hol. Andijon viloyatidagi ichki ishlar boshqarmasining xodimlarining xatti-harakati ommaviy axborot vositalari va ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari tomonidan e'tirozga sabab bo'layotgani bejiz emas. Binobarin, ularning noo'rin munosabati asnosida kasb shani oyoq osti qilibgina qolmadi, balki bir inson eng oliy huquqi yashash ne'matidan mosuvo bo'ldi. Shu bilan birga mamlakat rahbariyati va aholimizning davlatning xalqaro imijini yaxshilash uchun qilayotgan ko'p sonli harakatlariga putur yetdi. Afsuski, ichki ishlar boshqarmasi bunday hollarga bu yangilik emas deb qarashga odatlanib qolgan. Albatta, tegishli mutasaddilar tomonidan aybdorlar jazosini olish kerak, lekin ularning jazo olgani marhumning yaqinlariga qaytarib bermaydi yoki bunday holat boshqa takrorlanmaslik kafolatini bermaydi. Ya'ni, ichki ishlar tizimida islohotlar natijadorligi zamon talabiga mos emas. Ichki ishlar organlari xodimlarining to'g'risidagi qonunni o'zgartirish kerak. Ular eng avvalo ichki ishlar organlarining asosiy vazifalari fuqarolarning huquqlarini, erkinliklarini va qonuniy manfaatlarini, jismoniy va yuridik shaxslarning mulkini himoya qilish kerak. Shuningdek, huquqbuzarlarni oldini olish va profilaktikasidan iborat bo'lish kerak, deydi partiya rahbari.